Ushbu ko'rinishdagi masalani 10 sekundda ishlash yo'lini o'rgataman, isboti bilan. Xo'p, bizga shunday ko'rinishdagi 5 yulduz ko'rinishdagi shakl berilsa va A, B, C, D, E burchaklaridan birortasini noma'lum qilib beradi odatda. Shu burchakni qiymatini topish kerak bo'ladi. Qolgan 4 tasi ma'lum bo'ladi. Xo'p, buning uchun e'tibor beramiz. Mana shu uchburchakni olaylik. Bu uchburchakning ikkita burchagi ma'lum, A va C burchaklari. Qoidadan biz bilamizki, uchburchakning ixtiyoriy ikkita ichki burchak yig'indisi 3-mana bu burchagining tashqisiga teng bo'ladi. Demak, mana shu burchak A qo'shilgan C ga teng. Endi mana bu uchburchakni oladigan bo'lsak, buni ham ikkita burchagi ma'lum. Mana bu Y va B burchaklarining yig'indisi 3-burchakning tashqisiga, mana bu burchakka teng bo'ladi. Demak, Y bilan B ning yig'indisi mana bu burchakka teng. Belgilab olamiz. Bu burchagimiz B plus Y. Endi ko'rinib turibdiki, mana bu uchburchakda uchburchakning barcha ichki burchaklari ma'lum. A plus C, B plus Y va D. Uchburchakning ichki burchaklari yig'indisi 180 gradusga teng. A plus B plus C plus D plus Y 180 gradusga teng. Mana shu formulani eslab qolamiz. DTM savollarida ko'p tushadi bunaqa savollar. Mana bu masalani mustaqil bajarib javobini kommentariyada yozib qoling.